Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qizning sirli ravishda yo'qolishi mutaassir etilmagan edi. Hamma gap huzurimga kelgan kishida. U mendan ko'mak so'ragan birinchi odam. Demak, men ham kimlargadir yordam beradigan shaxsga aylandim. Insonlar safiga qaytdim. Hayotga qaytdim. Qizingizni topib beraman, ey notanish kishi, dedim to'lqinlanib. Qishlog'ining nomini onamga aytgandim. Ehe, shundan shu yoqqa seni axtarib kelibdimi, bolam? Dedi hayratlanib. Ibodatlarimning oxirida mushkulni yengillashtiradigan duolar ham o'qirdim. 4-chi kecha chorshanba edi. Bir tush ko'rdim. Bir qiz 40 ot qo'shilgan 40 kishilik aravada ketib borayotganmish. Yonida bir ayol dardini tinglab, hadeb menga qararmish. Bir payt u menga "Esla, esla," debdi. Men kimnidir o'ldirgan emishman. Uyg'onib ketdim. Tong otguncha tushimning mag'zini chaqishga urindim. 40 ot nima? 40 kishilik aravachi? Yonidagi ayol kim edi? Nimani eslatishga urindi? Nega o'zimni qotil his qildim? Muhiradan boshqa kimning qotiliman? Oradan yillar o'tib, boshqa bir qizning dom-daraksiz yo'qolishi kursdoshimning o'limiga nechog'lik aloqador ekanini o'ylab, o'yimning tagiga yeta olmadim. Ko'nglim sezardi. Ularning bari bejiz emas. Mulla ustozim bo'lardi. Uni yo'qlab bordim. O'sha qizni topib bermoqchiman, dedim. Kechalari bilan mijja qoqmay o'ylasam ham hech bir alomat ko'rmayapman. Ota va yo'qolgan qizni unutay desam, zira iloji bo'lmayapti. Senga ba'zi duolarni o'rgataman, dedi ustozim. Zora kor qilsa, biz istopar emasmiz, munojot qila olamiz xolos. Uyga qaytsam, qizning otasi kutib turgan ekan. Bir-birimizni ko'rib sevinib ketdik. Mana qizim, dedi ota fotosuratni ko'rsatib. Respublikadan odam kelgan ekan. Ursur bo'lib ketdi. 8-ta yigitdan gumon qilib qamab qo'yishdi. Ota-onalari menga xirapashchaday yopishgan. Siz gumoningizni aytgansiz. Shuning uchun o'g'illarimizni qamashdi. Tuhmat qilmang deb yurishimga ham, turishimga ham qo'ymayapti. Kecha tushimga kirdingiz. Qop-qora vodiydan Nurafshon vodiyga qaytayotgan ekansiz. Suratini bir ko'ring deb yana umid bilan keldim. Bir natija chiqadimi, mulla? Yaratgandan umidvorman, dedim. Uyga tez borishimni aytdim. Ustozim o'rgatgan duolarni 100 martalab o'qib holdan toyib yiqildim. Nahotki qizni topolmasam. Ertalab onam keltirgan choyni ichayotib, qizning suratiga tikilib qoldim. Miyam tiniqlashib, ichimdan yalt etgan uchqun paydo bo'ldi. Yo Rab, qizning qayeridir menga tanish edi. Shubhasiz, hayotimning qaysidir so'qmog'ida uni uchratganman. Bugunoq o'sha qishloqqa jo'nayman, dedim onamga. Qizning qayerdaligini topganga o'xshayman. Onam oq fotiha berdi. Qizning qishlog'i yurt bo'ylab 70-chi yillarda bodrab ketgan shiferli, teraskali uylardan va hovlining bir chetida loy suvoq tomli molxonalardan iborat imorat zor edi. Ko'chalarda betonli elektr ustunlar aralash eski simyog'ochlar ham ko'zga tashlanardi. So'roqlab uyni topdim. Militsiya xodimlari ko'rinmaganidan mamnun edim. Dastlab ko'zim tushgan manzara qizning hovlisi pastlikka tutashib ketgan ko'cha muyulishida joylashgan edi. Ikki chetda pastak molxona, somonxona va qo'yxonalar tizilgan. Bu ko'cha qayerga olib boradi? So'radim otadan. Soyga. U yerni itlar bilan tekshirishdi. Izini ham topisha olmadi. Avvalo aql itlari bilan tekshirish kerak degandi. Uy ahli bir-biri bilan ko'z urishtirib oldilar. Kuyovning uyini so'radim. U ana deb qizg'ish tarnovli, tomi konvert qilib yopilgan baland imoratni ko'rsatdilar. Ertasiga chindan to'yi bo'ldimi? So'radim otadan. O'rniga xotini javob berdi. Hammani aytib qo'ygan, mol so'yilgan, qarab o'tirarmidi? Bir kun ichida boshqa kelin topdi. Rostini aytganda, sevganiga uylandi. Sevganiga?
hayronligimni yashirmadim. Otasi gapirib bermadimi? Yigit sinfdoshini necha yillardan beri sevib yurgan. Uydagilari o'sha qizni mensimay, biznikiga uylantirayotgandi. Bo'lmadi. Ertasiga kelinlik libosi bari bir sevgan qiziga nasib etdi. Xotinga sinchiklab qaradim. Kechirasiz opa, siz tuqqan onasi emassiz, to'g'rimi? O'z onasi necha yillardan beri kasalxonada yotibdi. Javob berdi beka sovuqqonlik bilan. Ruhiy kasal. Men bu kishining keyingi ayoliman. Mehmon, ichkari kiraylik, bafurcha gaplashamiz, dedi ota muzzam tortib. Orqamdan o'gay onaning ming'irlagani quloqimga chalindi. Tegmayman desa majburlab berarmidik? Hammani sharmanda qilib ketdi qiz tushmagur. Ish qilib, esi joyida bo'lsin-da, bo'sha aylanib duch kelgan mashinaga o'tirib ketgan taqdirda ham biror joydan topilishi kerak edi-ku. Hayronman. Ota bilan yuzma-yuz o'tirardim. Boshqalarni kirgizmadi. Kasallik oqibati emasmikan? Dedim mezbonga. U qat'iyan bosh chayqadi. Xotinga quloq solmang. Qizim soppa-soq. Aslida onasi ham tug'ma kasal emas. Mototsiklda avariya qilganman. Miyasi lat yegan boyoqishning. Hammasiga o'zim aybdorman. Xotinni shifoxonaga joylab, shu xotinga uylandim. Peshona ekan uka, qo'limdan hech nima kelmadi. Militsiya kuyovdan ham shubhalangandir. U ham ancha qiynaldi. Haligacha tergovga olib ketishadi. Qizning suratini qaytarib bermoqchi edim. As qotib qoladigandek tuyuldi. Cho'ntagimga qaytarib soldim. Nima deyishga hayron edim. Yordam bera olmayman desam, ko'nglimda umid uyg'ongandi. Yordam beray desam, qanday qilib, qay yo'sinda, qancha chiranmay, jumboqni yechishga aqlim yetmasdi. Umid bormi? So'radi ota. Qizingizning buyumlarini ko'rishim kerak aka. O'qib tashlaysizmi? Menga aytishdiki, agar kiyimlarini nafasi o'tkir mulla o'qisa, duolarning kuchi bilan qizim qaytib kelarmish. Birinchidan men mulla emasman. Ikkinchidan azaymxonlar biladigan amallardan ham yiroqman. Qizning xonasiga olib kirdi. Huvullab qolgan kimsasiz uy salqin, sirli va mungli edi. Chilla saqlagan kunlarimni yodga olib, yuragim erib, bo'g'zimga allanima tiqildi. O'tganlarning haqqiga Qur'on tilovat qilib, xonadondan balo qazolarni daf etishni so'rab duolar o'qidim. Borgan sari ruhim yengil tortar, tafakkur doiram kengaygandan kengayardi. Jonsiz imorat ham, jonli uy ahli ham muqaddas kalomlarga necha kunlardan beri zor edi go'yo. Va men bir vaqtlar jaholatga botgan badkirdor jinoyatchi ularning dardiga malham qo'yishga chiranardim. Ko'zimdan yosh tomchiladi. Keling aka, dedim otaga. Siz ham duoga qo'l oching. Zora padarning chin dildan yig'lab so'raganidan keyin yaratgan qizingizning topilishini ijobat qilsa. Otaning sigaretdan sarg'aygan barmoqlari qaltirar edi. Sezdim. U hech qachon jon dildan iltijo qilmagan. Yuragida nimaiki g'am alami bo'lsa, qadoq qo'llarini sarg'aytirgan sigareta bilan bosadi. Ichadi. Kimlar bilandir yoqalashib xumor yozadi. Unga jilmayib boqdim. Aka, militsiya hammani tergov qilgan. Ularning izidan borishim shartmas, deya o'rnimdan turdim. Qarshi bo'lmasangiz, meni qizning onasi yotgan shifoxonaga olib borsangiz. Xosiyatli qizlar, agar onasi tirik bo'la turib, to'yiga qatnasha olmasligini bilsa, to'yidan bir kun oldin albatta ziyorat qiladi. Ikkimiz uydan chiqqanimizda hammasi ortimizdan hayron qarab qoldi. Ota yig'lar, mening ham ko'zlarimda yosh g'iltillardi. Bir soatdan ziyod yo'l yurib, viloyat markaziga keldik. Baland devor bilan o'ralgan ruhiy kasallar shifoxonasiga yetganimizda ko'p narsani tushungandek bo'ldim. Axir, bu yerdan qishloqqa qaytib ketish uchun yo'lovchi mashinalarga ishongan odam kech qolish tayin edi. Nega endi qiz o'z to'yiga kech qolmasin? Bemorni biz bilan uchrashtirishga hozirlash kerak ekan.
biroz kutishimizga to'g'ri keldi. Darvozadan yigitga dedim. Do'stim, yo'qolgan qizni militsiya so'rab keldimi? Bir oylar avval. Iltimos, bu juda muhim. Tushunmadim. Kimsiz? Qanaqa militsiya?